So'nggi yillarda montajyorlarga va motion animatorlarga talab oshayotganini siz ham sezayotgan bo'lsangiz kerak. Bu yaxshi, meni hech qanaqa qarshiligim yo'q, lekin raqobat bor joyda har doim o'sish bo'lgan. Ko'pchilik esa bu konkurensiyani sindirish uchun bozordagi narxlarni keskin tushirishyapti. Buni natijasida bo'ladigan bo'lsa, o'zini ishini ustasi bo'lgan motion animator yoki montajyorlarni bozordagi qadr-qiymatini tushirib tashlashyoapti. To'g'risi, o'zim ham oxirgi kunlarda chalkashib ketolmay. Kim o'zi u video montajyor? Motion dizaynerni o'zi kim? Keling bugungi videoda montajyor o'zi aslida kim? Bu sohada qanaqa asosiy terminlarga duch kelamiz va asosiy savol, motion dizaynerlar bilan montajyorlarni nima farqi bor? Shu savollarga javob topamiz. Hey Siri, O'zbekistonda eng kreativ content maker va motion animator bormi? Albatta, eng kreativ ijodkorlardan biri bu Glov Rustam. U o'zining g'ayrioddiy ideyalari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab insonlarni hayron qoldirib kelmoqda. Javob uchun rahmat Siri. Okey, endi o'zim haqimda gapirib bersam. Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Glov Rustamov va men 6 yillik tajribaga ega content maker va motion dizaynerman. Bugungi kungacha siz tanigan juda ham ko'p mashhur insonlar va kompaniyalar bilan hamkorlik qilganman va hozirgi kunda Instagramda Glov Rustamov taxallusi ostida motion dizayn va montaj bo'yicha o'zimni bilganlarimni yoritib boryapman. Media olamiga 2019-yil kirib keldim. 2020-yildan 2022-yilga qadar sohamda daromadga chiqib, ko'plab streamerlar, blogerlar bilan hamkorlik qildim. 3D grafikaga ham qiziqaman. 3D grafika deganda bu juda ham qiyin soha. Ushbu sohani ham qiyinligiga qaramasdan bo'sh vaqtlarimda o'rganib kelmoqdaman. O'zimni montaj bo'yicha qobiliyatlarimni rivojlantirdim. 2 yil davomida ilmiy ommabop kanal bo'lgan Texnoplov jamoasida video montajyor va motion dizayner bo'lib ishladim. Ko'plab kontentlar uchun ilmiy animatsiyalar chizdim. 2024-yil oxirida O'zbekistondagi eng baland osmono'par bino bo'lgan Nest One'dan ofis oldim va 18 yoshimda video montaj hamda kontentlarim orqali qiymati naqd 800 million so'mga teng bo'lgan Lisiang avtomobilini xarid qildim. Dunyo qarashimni kengaytirish uchun ko'plab davlatlarga sayohat qildim. Video montaj va motionni professional darajada o'rgatadigan promotion o'quv darsligimga asos soldim va bugungi kunda 40 dan ortiq promotionning birinchi va ikkinchi patogida o'qigan o'quvchilarim, 3-patokda 300 ga yaqin onlayn darslarimda qatnashgan o'quvchilarim va 10 dan ortiq shogirdlarimga ta'lim berganman. 2025-yil boshida esa Glow Parfum do'konini ochib, atir biznesiga kirdim. Bugungi kunda o'z kompaniyamga asos soldim va hozir Glows Media xususiy korxonasi rahbariman. Bu videoni bekorga ko'rmayapsiz. Menimcha siz ham montaj va motion sohasiga qiziqishingiz bor. Keling, mana shu videoda montaj va motion bo'yicha o'zim bilgan tavsiyalarni sizga berib o'tishga harakat qilaman. Oxirgi kunlarda ko'pchilik video montajyorlar bilan motion dizaynerlarni aralashtirib tashlashmoqda. Lekin aslida bu ikkalasi ham boshqa sohaligini ko'pchilik tushunib yetmayapti. Keling, men sizga hozir oson va sodda tilda tushuntirib beraman. Video montajyorning asosiy vazifasi bu xom ishodliklarni oladi, ularni kerak emas qismlarini kesadi, SFX, muzika bilan ishlaydi, har xil переходlar bilan ishlaydigan odam tushuniladi. Motion animator bo'ladigan bo'lsa, o'zi bu boshqa soha. Ya'ni tracking, qanaqadir infografika, motion animatsiyalar, qanaqadir harakatli videolar, misol uchun After Effects'da tayyorlanadigan har xil keyframe'li yoki qanaqadir animatsiyaga bog'liq bo'ladigan videolar yasalgan inson tushuniladi. Lekin oxirgi payt media bozorida nima kuzatilyapti? Montajyordan motion animator, ya'ni motion dizaynerni ishini talab qilishyapti. Misol tariqasida Premiere Pro'da montaj qilib yuradigan odamga After Effects'da tayyorlanadigan ishlarni bajarib berishini so'rayapti. Ya'ni oddiy video montajyordan After Effects'da tayyorlanadigan ishlarni talab qilishyapti. Xuddi shunaqa motion dizaynerlardan ham video montajyorlarning ishini, ya'ni dinamik montajni, Premiere Pro'da SFX'lar qo'yishi yoki qanaqadir kadrlarning ketma-ketligini to'g'ri qo'yishi so'rashyapti. O'zi aslini olib qaraydigan bo'lsa, ikkalasi bir-biriga bog'liq, lekin video montajyor bu motion dizaynni ham bilish kerak degani emas. Ya'ni motion dizayner ham video montajni 100% bilish kerak degani emas. Endi shu yerda meni shaxsiy fikrimni aytib o'taman. Video montajyor ham qaysidir ma'noda After Effects'da, ya'ni After Effects'da qilinadigan motion dizaynlarni bilish kerak. Takже motion dizayner ham Premiere Pro'da qilinadigan ishlarni ham ba'zi miqdorda bo'lsa ham bilish kerak bo'ladi. Xo'p, keling hozir motion dizaynda va video montajda biz ishlatadigan programmalar bo'yicha ham ma'lumot beraman. Ya'ni video montajda qanaqa programmalar ishlatiladi va motion dizaynerlarda qanaqa. Asosiy ishlatadigan programmalarimiz bu Adobe Premiere Pro va Adobe After Effects dasturlari. Video montajda asosan biz Premiere Pro dasturida ishlaymiz, ya'ni turli xil kadrlarni kesish, skleyka qilish, SFX'lar, muzikalar. Motion dizaynda bo'ladigan bo'lsa Adobe After Effects dasturidan foydalanamiz, ya'ni turli xil trackinglar, maskalar yoki qanaqadir infografikalar, qanaqadir переходlar, pluginlar yordamida turli xil magiyalar yaratamiz. Keling hozir video montajyor sifatida soha tanlayotganingizda adashib qolmaslik haqida gaplashsak.
Misol tariqasida video montaji o'zi ham bir nechta sohalarga bo'linadi. Bulardan reklama yoki kommersiya videolarni montaji, qanaqadir muzikalniy kliplarni montaji bo'lishi mumkin, dokumentalniy videolarni montaj bo'lishi mumkin yoki Reels, TikTok uchun qilinadigan video montajlar boshqacha bo'lishi mumkin, YouTube uchun alohida montajlar qilinishi mumkin. Bularning hammasi alohida soha. Video montajga kirganingizda o'zi qaysi sohada ketishingizni aniqlashtirib olishingiz kerak. Men sizga aytaman, agarda Reels qilishni tanlaydigan bo'lsangiz, ertaga qanaqadir sizga kommersiya zakaz tushib qoladigan bo'lsa, ularni qila olmasligingiz mumkin. Yoki umuman dokumentalniy videolarni montaj qilishni tanlaydigan bo'lsangiz, ertaga Reels videosi, ya'ni shaxsiy brend uchun Reels yasab ber, motion animatsiya qilib ber yoki qanaqadir montaj qilib ber deb sizga qanaqadir klient chiqadigan bo'lsa, siz eplolmay qolishingiz mumkin. O'shaning uchun video montajni o'rganayotgan paytingizni o'zidayoq qaysi sohada ketishingizni aniqlashtirib, boshidanoq asosiy termin va frazalar bilan tanishib chiqishingiz kerak. Kelinglar montajda ishlatiladigan asosiy terminlar haqida tushunib olamiz. Misol tariqasida timeline. Timeline'ni biza video montajda yuragi deb olsak bo'ladi. Bunga yana bir misol cut. Videoni kerakli joydan kesish yoki qisqartirish. Transition. Bir kadrdan boshqasiga o'tish effekti. Background music, ya'ni videoga hissiyot beruvchi orqa fon musiqasi. SFX, ya'ni sound effects, portlash, shamol kabi sun'iy tovush effektlari. Color grading, videoning ranglari va yorug'ligini tahrirlash. Videoga kayfiyat berish. Title, video ustiga matn yoki sarlavha qo'shish. Render, montaj tugagach videoni tayyor formatda saqlash jarayoni. Ana endi esa motion design sohasida Adobe After Effects dasturida bizga duch keladigan asosiy terminlar haqida sizlarga batafsil ma'lumot berib o'taman. Motionga doir terminlardan biri keyframe, animatsiyada harakat boshlanishi yoki tugashini belgilaydigan nuqta. Kompozitsiya, barcha elementlar matn, shakl, rasm, effektlar joylashadigan ish maydoni. Maska, obyektning faqat ma'lum qismini ko'rsatish yoki yashirish uchun foydalanadigan vosita. Parenting, bir obyektni boshqasiga bog'lash, masalan, qo'l harakat qilsa, telefon ham birga harakat qiladi. Motion blur, harakat paytida obyekt chetlari biroz xiralashib, tabiiy ko'rinish beradi. Easing va grafika, harakatni silliq qilish usuli, masalan, sekin boshlanib, tezlashishi yoki aksincha bo'lishi. Bu terminlarni biz video montaj va motionda ishlatamiz. Videoni shu yergacha ko'rib, qiziqib kelgan bo'lsangiz, sizga kattakon rahmat. Yuqorida biz video montaj va motion dizaynda o'zi asosiy biz nimalarga duch kelamiz, asosiy terminlari nimalardan tashkil topgan, shular haqida batafsil gaplashdik. Endi esa bundan buyog'iga men sizga o'zimni boshimdan o'tkazganlarim va shaxsiy ko'nikmalarim haqida ma'lumot bermoqchiman. Shaxsan meni bu savollarga asosiy javobim shaxsiy brend va odam o'zini stiliga ega bo'lishi. Ya'ni video montajyor bo'lasizmi yoki motion dizayner bo'lasizmi, bozorda o'zingiz stilingiz va o'zingiz reputatsiyangizga ega bo'lishingiz kerak. Ya'ni siz qilgan ishni boshqa birovlar ko'rganda, o'sha ishni aynan siz qilganligingizni bilish kerak. Shu yerda sizda yana savol tug'ilishi mumkin. O'zi bu sohaga shaxsiy brendning nima aloqasi bor? Shaxsan meni boshimdan o'tkazgan va shu kungacha ishlatib kelayotgan texnikalarim haqida sizlarga hozir aytib beraman. Misol tariqasida video montaj bo'yicha siz shaxsiy brend quryapsiz va o'sha shaxsiy brend qurayotganingizda siz qo'yayotgan videolar orqali klient o'zi sizni qo'lingizdan nimalar kelishini bilib oladi va sizni Instagramdagi akkauntingiz bo'ladigan bo'lsa, sizni shaxsiy portfoliozga aylanadi. Misol tariqasida men klient bo'ladigan bo'lsam, sizga zakaz bermoqchi bo'ladigan bo'lsam, profilingizga kiraman, o'sha videolarni ko'rib chiqaman va o'zimga kerakli videoni ko'rib, menga kerakli ishni qila olishingizni bilib olishim mumkin va sizga уже сразу связga chiqaman. Ya'ni menga shunaqa video kerak, sizni profilingizda shu videoni ko'rdim deb. Bu mijozlarni sizga kamroq savol berishiga va umumiy qo'lingizdan nimalar kelishini bilib olish uchun mijozlarga anchagina katta imkoniyat yaratib beradi. Уже reputatsiya oshgandan keyin, balandlashgandan keyin nima bo'ladi? Siz videolaringizni o'zingiz ko'rsatgan xizmatingizga o'zingiz xohlagan narxni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bozordan ajrab chiqib, boshqa hamma qiladigan narxlardan balandroq narxni belgilasangiz bo'ladi. Bu nimaga? Chunki siz bozorda o'z o'rningizni topdingiz va yaxshigina reputatsiyangiz bor. Men bergan bilimlar sizga foydali bo'ldi deb o'ylayman va shu yerda sizga kerakli taklifni bermoqchiman. Sizning ham montajlaringiz boshqalarniki bilan bir xil. Motion animatsiyalaringiz esa ko'rimsiz, oddiy bo'lib qolyaptimi? Mana bunday montajlar bilan videolaringizni bir necha barobarga qimmatga sotishni istaysizmi? Unday bo'lsa sizga O'zbekistonda hali analogi bo'lmagan ProMotion platformasini taklif qilaman. Men Glov Rustamov, 18 yoshdaman. Video montaj va motion orqali bugungi kungacha ko'p narsalarga erishdim. Shu kasbim orqali o'zim yoqtirgan mashinani xarid qildim va dunyo kezdim. 6 yil davomida motion va montaj bo'yicha yiqqan bilimlarimni bir yerga to'pladim va professional montaj va motionni noldan o'rganib
ketadigan Promotion platformasini ishga tushirdim. Platformada 10 ta moduldan tashkil topgan 50 dan oshiq video montaj va motionni o'rgatadigan darslar mavjud. Har bir modulda siz sohani ipidan ignasigacha professional o'rganasiz. Platformada hozirgi kunda trendda bo'layotgan mana bunday Apple stilidagi animatsiyalar, 3D ko'rinishdagi viral motion videolarni noldan tayyorlashni o'rganishingiz mumkin. Eng qizig'i esa platformada xuddi men kabi Instagramda shaxsiy brend qurish va o'z stiliga ega bo'lish haqida darslar ham mavjud. Platformada 3 xil tarif bor: Start, Premium va VIP. Har bir tarifda 50 dan oshiq darslarni ko'rish uchun sizga dostуп beriladi. Start tarifida darslarni o'zini xarid qilishingiz mumkin. Premium tarifida esa siz sohani onlayn kuratorlar bilan o'rganishingiz mumkin. Lekin VIP tarifida onlayn va offlayn ko'rinishda o'rgana olasiz. VIP tarifida joylar soni cheklangan, faqatgina 20 kishi qabul qilinadi. Tanlab olingan 20 kishiga esa Toshkent shahrida 50 kun davomida shaxsan o'zim professional video montaj va motion bo'yicha offlayn ko'rinishda bilimlarimni beraman. Joyingizni band qilishga ulgurib qoling, chunki bu imkoniyat har yili bir marta bo'ladi. O'zingizga qulay bo'lgan tariflardan birini tanlab, siz bilan bog'lanishimiz uchun ma'lumotlaringizni kiriting va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Siz bilan tez fursatda aloqaga chiqamiz. Kurs bo'yicha modullarni va tariflar haqida batafsil ma'lumotni ushbu saytdan bemalol olsangiz bo'ladi. Qachongacha media bozorida arzon narxga ishlamoqchisiz? Yangi darajaga chiqish vaqti keldi.